Endi mana shu namoz haqida Qur'oni Karimda qanchadan-qancha oyatlar bor. Tafsir kitoblarini o'qigan, Qur'on o'qishni biladigan, arab tilini biladigan azizlarimiz bilishadi va aqimus sala degan ko'pgina oyatlar bor. Namozni o'qinglar. Namozni barpo qilinglar. O'qinglar emas, u kitob emas-ki, o'tirib o'qisak, lekin urfda o'qinglar deyilyapti. Barpo qilishlik, uni ado qilishlik. Uni ado qilganda o'ziga yarasha harakatlari va o'ziga yarasha so'zlari mavjud, o'zini vaqti mavjud, o'zini shartlari va sharoitlari mavjud. Tahoratli bo'lishingiz, pok joyda turishingiz, jamoat bo'lishligi, siz avratingiz yopib bo'lishligi, qiroat qilishingiz, qiroat qilayotganingizda u qiroatingiz to'g'ri bo'lishligi va hokazo, hokazo shartlar, sharoitlar farz qilingan birgalikda. Muhim narsasi hammamiz bilamiz, o'zini vaqti bor. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam namoz vaqtlari haqida aytadilar, menga Jabroil alayhissalom keldi. Kelib, ey Muhammad, quyosh zavoldan o'tgandan keyin, tik turgan joydan azgina o'tgandan keyin, soya paydo bo'lgandan keyin aytdilarki, ey Muhammad, turing, peshinni o'qing dedilar. Bu qancha bo'ldi desa, bu soyaning muayyan uzunligicha bo'ladigan vaqt davomida davom etdi shu vaqt. So'ng asr keldi aytdilarki, ey Muhammad, ana shu vaqtda asr o'qing dedilar. So'ng quyosh botgunga, quyosh yo'qolgunga qadar shu vaqt davom etdi. So'ng aytdiki, ey Muhammad, turing, mag'ribni, ya'ni shom namozini ado qiling dedilar. So'ng quyosh umuman yorug'ligi ham yo'qolgandan keyin aytdilarki, to shafaq yo'qolgandan boshlab, ya'ni qorong'ulik kirishligi bilan turing ey Muhammad, endi xuftonni ado qiling dedilar. So'ng mana shu namozlarni shunday vaqtlarda o'qidik dedilar. Boshqa bir rivoyatda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu vaqtlarni alohida aytib o'tdilarki, bir kuni Jabroil menni oldimga kelib, namozlarni, xuddi shu namozlarni bir vaqtda o'qigan bo'lib, ikkinchi kun kelib, bu vaqtni keyingi namoz kirishdan oldingi vaqtda xuddi shu namozni o'qidi. Ya'ni peshin namozini savol o'tgandan keyin birinchi kun kelib o'qigan bo'lsalar, keyin odamning soyasi muayyan baravar uzunligida bo'lganda asr kiradigan bo'lsa, ba'zi bir mazhablarda 1.5 baravar deydi, ba'zi Hanafiy mazhabida 2 baravar deydi. Ana shu vaqtga kelib, shu vaqt kelishdan salkam oldinroq kelib, xuddi shu peshin namozini o'qidilar. Bu degani peshin namozining oxirgi vaqti degan. Ana shunda namozlarni boshlanishi va oxirgi bo'lgan imkoniyati bor bo'lgan oxirgi vaqtlarni belgilanishi bo'lgandirlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Chunki Alloh taolo aqimus sala, namozni ado qilinglar, innas solata kanat alal mu'minina kitaban mawquta dedi oyatda. Namozni ado qiling, namoz mu'minlarga o'zini vaqtida farz qilingan deyiladi.